Assalamu alaikum hurmatli obunachilarimiz, bugun 22 mart 2023 yil qo'shki bir hafta savdodan navbatdagi shot spravka qora svet 3 kunlik Gentra mashinamiz sotildi. Mashinamizning bahosi 205 million so'm bo'ldi. Urgan shabarildi. Og'amiz Malibullar baka olib qolib Gentra'ni berib berdik. Og'ajon xayrini ko'ring. Baribir paket paketda, xayrini ko'ring. Kelaverasizlar qo'shki bir hafta savdodan xizmatdamiz.